Assalomu alaykum, ahli gruppa. Mana, детский divanlar bor ekan. Bu 2400 so'm ekan. Buni qancha, kreslo, divan bor ekan bu yerda? 6000 so'm. 6000 so'm, mana, aka. Muomalasi bor hammasi. Yana muomalasi bor bular hammasini, mana. Komplekt, mana. 6000 somon. Keyin shifonerlar bor bu yerda. Bu shifoner qancha? 2300 so'm, muomalasi bor. 2300 so'm, buni ham muomalasi bor ekan. Toshoyna qancha? 850 so'm, muomalasi bor. 850 so'm ekan, mana, toshoynalar bor. Muomalasi bor ekan. Mana, shifonerlar qanchadan? 2300 so'm. 2300 so'm ekan, mana. Hammasini muomalasi bor. Bular qanchadan bunisi? Tilla цвет li. 1900 so'm. 1900 so'm ekan. Ey, sorichi? 1350 so'm. 1350 so'm ekan. Mana, keyin детский mayda divanlar bor. Bu divan qancha? Bu 1200 so'm. 1200 so'm ekan. Narxi ham 1200 mi? 1400. Unisi 1400 so'm ekan, mana. Bir kishilik divan. Mana, kelin kuyovlar divani bor, keyin katta. Nechi so'm bu? 3800. 3800 so'm. Keyin bunday mayda, yana bir kishilik mayda детский divanlar bor, tortmachalari bilan hammasi. Bunisi qancha? 600 so'm. 600 so'm. Toshoynaniki 550 so'm, ha? 550 so'm. Mana, shifoner qancha bu? 1250 so'm. 1200 so'm. Shu, mana shu заказ qilish kerak bo'lsa, bemalol заказ qilaverasizlar. Доставка si bepul. Hamma, mana tortmachalari bor, hammasi qoidaviy детский. Если что, aloqaga chiqaverasizlar, mana. Voroshilovda, shu yerda. Xohlasalaringiz, kelib ko'rishlaringiz mumkin. Xohlasalaringiz, заказ qilishlaringiz mumkin, olib borib beradi uylaringizga. Bemalol.